Yen sarhisob dasturi. Yana bitta o'rtoqlar. Meni eshitsa ham. Nima bo'lyapti, nima bo'lyapti? Sizlar muammolarda millarda opa. Millar tarixidagi eng shov-shuvli voqealar. Kadr ortidagi kutilmagan holatlar va qiyinchiliklar. 21 urni ul. Millarda muammo va natija. Jajan jajan jajan. Millar ko'rsatuv ijodkorlariga kattakon rahmat. Ilohoming, boshingizlar toshdan bo'lsin. Bularning barchasiga bugun soat 20:00 da Millar yil sarhisob dasturida guvoh bo'lasiz.